Shunaqa bahoriy ko'rinishdagi desert dasturxoningizga alohida ko'rk bag'ishlaydi. Ishni oddiygina blinchik uchun massa tayyorlashdan boshlaymiz. Sut, yog', shakar, chaynak sodalarni solib yaxshilab aralashtiramiz. Kerakli quyuqqa kelgunga qadar uni aralashtirib, konditerskiy ranglardan foydalanamiz. Menda sariq, qizil hamda yashil ranglar bor ekan. Atirgullarimizni mana shunaqa ko'rinishda chizib pishirib olamiz. Hamda yashil rangimizdan mana shunaqa ko'rinishda barg yasab olamiz. Endi atirgullarimizning ichiga shiringina nachinka tayyorlaymiz. Dastlab bir dona bananni yaxshilab blender qilib olamiz. Ketidan tvorogni ham blenderdan chiqarib aralashtirib olamiz. Blender qilingan banan o'zidan taxir ta'm chiqaradi. O'sha ta'mni bildirmaslik uchun moloko ham solamiz. Barglarimizni olib dekoratsiyamizni boshlaymiz va atirgullarimizga nachinka solib birin-ketin o'rab chiqamiz. Endi blinchikning ham o'zining rangi bilan birgalikda 3 xil atirgul rangi paydo bo'ldi. Mana desertli guldastamiz ham tayyor. Endi mehmonlaringizni bemalol qoldirishingiz mumkin. Retsept yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Qadrdonim.